Yangi qurilayotgan uylarga tutash Bobur ko'chasiga bir necha yillardan buyon e'tibor ko'rsatilmagan edi. Ko'cha notekis, harakatlanish qiyin edi. Qo'ligul quruvchilar qatorida yo'lsozlarning ham shashti baland. Jarayonga zamonaviy texnikalar jalb etilib, havoning issiq taftiga qaramay mazkur ko'chaga asfalt yotqizish ishlari yakunlandi. Hozirda ushbu ko'chaning ravonligi ko'zni quvontiradi. Bu amaliy tashabbusdan mahalla ahlining quvonchi cheksiz. Narpay tuman bo'yicha 379 ichki uylarni remonti bordi. Asfalt qilishimiz kerak. Joriy ta'mir deyiladi bu. Shundan tashqari yana obod qishloq, obod mahallada 4 km asfalt, 2 ta qoziyoqli ham birlik mahallasida bor. 2 km 500 qoziyoqlida, 1,5 km birligida. Shundan 7 km 200 shag'al yo'l. Biz shag'al yo'lni o'zi qilib bo'lganmiz. Endi asfaltni qoldi, hozir suvni o'tkazgandan keyin xudo xolasa buni ham asfaltiga jadal kirishamiz. Hozir mana ichki yo'llarda shahar ishlarini hozir boshladik. Mana bu yo'limiz hozir Bobur ko'chasi. Bobur ko'chasini endi 8 metr qilib olyapmiz. Eng keng ko'cha, ravon ko'cha bo'ladi, xudo xolasa. Buni uzunligi 1 km 200. Mana shu ko'chalardan hozir bizada 53 ta ko'cha bor. Xudo xolasa shu 53 ta ko'cha aslanoy uchun bular hammasi shu maktabga boradigan, maktab bolalari, bog'cha bolalari mashg'ul qilayotgan ko'chalar sonida kirgan. Shundan nasib bo'lsa mana bu yilga biz rejamiz 37900 bu ichki yo'llarniki 4 km bilan 41 km bo'ladi, 41 km 100 bo'ladi. Xudo xolasa yana undan qo'shimcha yana bir dasturimiz bor. Yaqinda mana Islomobod mahallasini 2 km 100 metr asfalt qilib chiqdik. Landshaft dizaynlari bo'yicha ham o'zgartirish bo'ladi. Yoritgichlar qo'yilyapti, trotuarlar qilinyapti. Xudo xolasa mana bu ko'chalarimiz yangi O'zbekistonimizga chiroyli ko'chalar bo'ladi. Ravon chiroyli ko'chalar bo'ladi. Yo'l ravonligi aholi turmush farovonligini belgilovchi mezonlardan biridir. Tumanda yo'l infratuzilmasini yaxshilash, ta'mirtalab ichki yo'llar holatini sozlash borasida loyihalar ishlab chiqilib, ish reja asosida olib borilmoqda. 20 yildan buyon mana shu mahallada yashayman. Bu yo'llarni shunchaki ta'mirlab ketardi. Ba'zi ham 1-2 yildan keyin shu ahvolga kelardi. Mana Xudoga shukr, yo'lsozlarimizga rahmat, shunchalik yo'limizni ta'mirlab, mana qilib berishyapti. Endi bemalol harakatlanishimizga ham qiyin bo'lmaydi. Shunaqa ravon bo'lishini xohlab yuruvdik necha yildan buyon. Orzu qilardik. Butun mahallamiz bilan xursandmiz. Jannatmakon yurtimizga faqat bunyodkorliklar yarashadi albatta. Bir so'z bilan aytganda Narpay tumanida amalga oshirilayotgan xayrli ishlar yurt istiqboli, aholi manfaatlariga xizmat qiladi.